Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Ko'p akalarimiz dori apparatlar so'rashganda, Remelli dori apparatlarimizdan yetib keldi. Original variantlar ko'rishlaring mumkin. Kallalari katta, kichkina variantidan bor, ikki xil variantidan bor. Hop, mana Remelli dori apparatimiz kallasi kichkinasidan, buni напор lari shu 80-100 metrgacha bo'ladi. Ikkita tarafga ulab bemalol sepsalar ham bo'ladi. Обратка lari, shlenkalari, hamma narsasi o'zi bilan komplekt bo'ladi. Motorlariga keladigan bo'lsak, motorlari 170 motor, масло datchiklari bor. Narxiga keladigan bo'lsak, bunimizni narxi, hop, 30 metr shlankasi, so'ruvchi, chiqaruvchi, сальник lari, ballonlari, pistoletlari bilan полный komplekt bu oqimizni narxi 1 850 000 so'm. Hop, bunisiga keladigan bo'lsak, bunisini kallasi katta, ko'rishlaring mumkin. Motorlari 170, масло datchiklari bor. O'zi o'chirib yoqadi. Kallasi katta variantimizni narxi 1 950 000 so'm. 1 950 000 so'm dori apparatimiz. Hop, bunda ham xuddi shunaqa сальник lari, ballonlari, обратка, so'ruvchi, shlankalari, 30 metrli shlankasi, pistoleti bilan narxi 1 950 000 so'm. Bunimizni narxi. Kimga qiziq bo'lgan bo'lsa, telefon raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz, telefon qilishlari mumkin. Manzilimiz Qo'qonda joylashgan, yangi bozorda. Judayam serob.